assalomu alaykum aziz va qadrdon g'uzorliklar. Mana hozir karantin paytida mana biz o'z oilamiz bilan birga uydamiz. Va albatta sizlardan ham iltimos, uyda bo'ling, uyda qoling, o'z oilangiz bilan, farzandlaringiz bilan birga. Chunki sizlarning sog'lig'ingiz bizlarga ham juda ham muhim. Qolaversa barcha shu qoidalarga rioya qilishimiz kerak. Chunki sog'lik bu birinchi o'rinda. Va qolaversa sizlarni zeriktirmasligimiz uchun biz albatta domashniy bir uyimizda bir mini konsert qo'yamiz. Uning uchun sizlar kuzatib boringlar Facebookda va Instagramda barcha qo'shiqlar sizlar uchun ijro etamiz. Xohlaganlar bemalol yozishinglar mumkin. Qanaqa qo'shiqni eshitmoqchi bo'lsangiz bemalol. Shuning uchun uyda bo'ling, uyda qoling. Albatta bu narsalar o'tib ketadi. Hammangizga sihat salomatlik, omon bo'linglar.